Jo'ralar, bizlarga mana pishgan karbushlarimiz keldi. Urganchniki железняк plitalarimiz ham bor. Ko'ngara pechlarga ajoyib ketadi. Bu polning ostlarini ham qiyomat. Xohlasanlar yuvinadigan oq karbushlarimiz ham bor. Hammasidan bor. Колодец larimiz, sementlarimiz bari bor. Mana pechlarimiz bor. Ikkilik pechlar, 1.75, 1.5lik, 1lik pechlar arzon bahoda, kelishtirilgan narxlarda beriladi. Buning ikki turi bor. Российский si bor, казахстанский materialdan ishlanganlari bor. Xaltali toshlarimiz ham bor. Mana pechlarimiz ko'rsanglar bo'ladi. Заготовка etilib, kimga qancha kerak bo'ladigan bo'lsa, hammasidan mavjud bizlarda. Buni murojaat etaverasizlar. O'sha Asqar akam nomerlarini yozib qoldiraman. Aloqaga chiqsinlar, yetkazib beradi. Trubalarimiz ham bor. Hech qanday qiynalib o'tirmaysizlar. Telefon orqali ham yetkazib beradi.